Bugungi kunda mamlakatimiz o'z tanlagan yo'lda ildam odimlamoqda. Bu yo'lda yoshlarning o'rni juda ahamiyatlidir. Shu bilan birgalikda yoshlarga yaratilgan keng imkoniyatlardan foydalangan holda mamlakatimiz rivojiga o'z hissamizni qo'shishimiz lozim. Men Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek Milliy musiqa san'ati instituti 4-bosqich talabasi O'zbekiston Respublikasi prezident saylovida o'zim tanlagan munosib nomzod uchun ovoz beraman. Siz ham mamlakatimiz rivoji va farovonligi uchun o'zingiz tanlagan nomzodga ovoz bering.